Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan bugungi dollar kursi bilan tanishib chiqamiz. 1 dollarning narxi esa 12534 so'm. 1 yevroning narxi esa 13699 so'm. 1 rublning narxi esa 137 so'm. Bugungi kurs dollar narxlari bilan tanishib chiqdingiz. Videoga like bosib, kommentariy o'z fikringizni qoldiring. Bu videoni dollar ishlanishiga jo'natib qo'ying. Hammaga rahmat.